مدينتكم نبي مدينتكم نبي. Yaqinda bir ajoyib inson haqida eshitdim. O'sha inson sport zaliga qatnar edi. U yerda esa ayollar ham bo'lib, yigit musulmonligi sababli doim ko'zini nomahram ayollardan tiyar edi. Qabulxonada bir qiz bo'lib, uning kiyinishi noshar'iy ko'rinishda edi. U qizning qabulxonadagi vazifasi kartalarni tekshirish edi. Haligi yigit u qizga qaramas, doim nazarini pastlatardi. Har safar qizning yonidan o'tayotib, qizga qaramasdan ketardi. Qiz bundan ajablanar, chunki u qizga boshqa yigitlar qanday qarashini yaxshi bilardi. Lekin haligi yigit esa unga hech ham qaramasdi. Chamasi 4 oydan so'ng qiz yigitdan "Nimaga menga qaramaysan?" deb so'radi. Yigit esa "Men qarolmayman. Men nafsimga ergashmayman, balki Allohdan qo'rqaman. Unga ishonaman. Shuning uchun qarolmayman" dedi. Shundan so'ng yigit bu suhbat fitnaga aylanishidan qo'rqib, bu yerga boshqa kelmadi. Bu bo'lib o'tgan voqeani esa o'sha qizni o'zi islomni qabul qilganidan so'ng aytib berdi. Shu voqeadan so'ng qizning islomga qiziqishi boshlanib, keyinchalik musulmonlar safiga qo'shilibdi. Hammasi o'sha yigitning xulqi sababli bo'ldi. Subhanalloh. Yoshlar, qariyalarga nisbatan siz jamiyat bilan ko'proq aloqaga kirishasiz. Qariyalarning o'z davralari bor, lekin siz yoshlar magazinga, universitetga va boshqa joylarga borasiz. Siz dunyo ahli bilan bog'lanasiz va siz orqali islom dunyo ahliga tarqaladi. Islomning go'zalligini ko'rsatmasangiz, xulqingiz yomon bo'lsa, dunyo ahli islom nimaligini bila olmaydi. Sizning qo'shningiz islomni o'rganish uchun o'zidan o'zi masjidga bormaydi. Aksincha, ular faqat siz orqali islomni ko'rishadi. Ayniqsa, siz xulqi go'zal yoshlar orqali.